Men Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibasiman. Kelajakda bundan-da yuqori yutuqlarga erishib, davlatimiz ravnaqiga o'z hissamni qo'shishni niyat qilganman. Siz ham men kabi yuqori natijalarga erishishingiz mumkin. Buning uchun biz yoshlarga berilayotgan imkoniyatlardan, imtiyozlardan unumli foydalanish kifoya. Bo'layotgan o'zgarishlar va islohotlar bardavom bo'lishi uchun 30-aprel kuni men bo'ladigan referendumda faol ishtirok etaman. Siz ham befarq bo'lmang.